الله أكبر الله أكبر. İkincisi, وَمِنْ زَوْجٍ تُشَيِّبُنِي قَبْلَ الْمَشِيبِ dediler. Men qarışımdan aldım, meni qaratıp vuradigan ayoldan panoh tilayman. Ha, ayolni yomoni avvalambor zotidan tortadi. Shuning uchun maqol borak enasini ko'rib qizini ol deb qaldi. Onasi kim bo'lsa, odatda qiz ham shu bo'ladi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uylangan yigitga tavsiya beradilar. Uylansang biringiz yoki xodim xizmatkor sotib olsa, u paytda quldorlik davrida cho'rimi, xizmatkor erkakmi sotib olsa yoki bo'lmasam ulov sotib olsa, mashinaga ham bo'laveradi, kapotiga yoki bo'lsam ayniga qo'lni qo'yib turib duo qilinadi. Peshona sochiga qo'linglarni qo'yib turib duo qilinglar degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Allohumma inni as'aluka khayraha va khayra ma jabaltaha alayhi va a'uzu bika min sharriha va sharri ma jabaltaha alayhi. Allohumma sendan bu ayolni yaxshiligini so'rayman, bu ayolni tabiatiga sen solgan yaxshiliklarni so'rayman. O'sha zotida bor yaxshiliklarni so'rayman. Baxil odamda bolasi ham baxil bo'ladi. Saxovatli odamda bolasi ham saxovatli bo'ladi. Shu qulog'im bilan eshitganman. Bir baxil inson chet yurtda yurganimizda men bolamni qo'shniga ozgina narsasini ham bermasdan tarashibganini ko'rib yoqamishadim. O'zi kulib aytib qo'yapti. Qonda bo'lar ekanda baribir mendan yuqibdi deb turib mutoyiba qilib qo'yapti. Kuldirib hammani. Men o'zim shunaqaroqman, bolam ham shuna bo'lib qolyapti ekan deb bir atten qilib gapirgani esimga keladi. Ha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilib o'rgatdiki, u ayolini yaxshiligini va tabiatiga sen solgan yaxshiliklarni so'rayman. O'sha yaxshiliklar ishga tushsin. Va bu ayolni yomonligidan panoh tilayman, bu ayolni tabiatiga sen solgan yomonliklardan panoh tilayman. Agar tabiatida yomonlik bo'lsa, u ishga tushib ketsa, insonni xonavayron qiladi. Yomon ayol gohida qo'shnilaringiz oldida, yoki ko'cha bo'yida bozor mozorda oldida ketayotganingizda jahli chiqib qolsa, o'zini ishonmaydigan ayollar bor, zotida borda bu narsa. Eshigida erini eshigini mashinasini qattiq yopib, kerak bo'lsa eri bilan urushib ketadi, talashib ketadi. Odamlar bor, qarab turibdi, qarab o'tirmaydi. Nimaga? Zoti shundayda uni. Enasi shunaqa. Urug'i shunaqa deylik mana. Urug'dan o'tgan kasallikda bu qonda bor kasallik. Erni obro'si, uni ko'tarish, o'zini ushab turish yo'q. Va o'zlariga biz shunaqamiz deydi gohida ayollar, men shuna tarbiya qilganman qizimni. Shunday betiga aytib ki tarbiya qilganman. Erni betiga aytib bo'ladimi? Gohida masalan, u uni jannati, u uni do'zaxi bo'lsa gohida avrat bo'ladi, avratni tashqari yopib chiqmaslik kerak bu o'rinlari bo'ladi. Bo'ldi, g'azabi keldi, bo'ldi, aql ketdi. Atkiluchon bo'ldi, bo'ldi, ishlamaydi. Foydasi yo'q. Gohi ayol 3 kun o'ziga keladi. 3 kungacha sal narsaga asabiylashib, ha, qonda bor. Bu ayol uzoqdan ham kelyapman. Bu ayolda eri kim bo'ladi demaysizmi? Bu ayolda eri 30 ga kirganda 50 ga kirmaganmisiz, otaxon degan qilib boradi. Eri 30 ga kirgan, lekin 50 ga kirgan inson bilan bir xil qilib qo'yadi. Shunday ayollar bor. Bizga yetib kelgan ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra, bilmayman, bir qancha yillar oldin bo'lgan ekan, bir osh yeb o'tirgan og'aynalarning ichiga ichidan bittasini ayoli kirib ketdi. Bostirib kirib ketdi. Samovarda. Yani haqoratlar avjida erini qattiq haqorat qilyapgan. Erkakligini pastga urib kirib kelyapti, kirib kelib oshna og'aynalarining o'rtasida endi suzilgan oshlarini ko'tarib turib dasturxonga qaytadan urib chiqib ketibdi orqasiga. Nima telefonimga qaramayapsan deb. Osh yeydigan bo'lib qoldingmi hali sen deb. Aytishlariga qaraganda ertasiga shu eri o'zini o'zi osib olgan deb aytishadi. Yani xijolatchilikdan oshna og'aynalarini oldida ko'rilgan sharmandachilikni ko'tara olmasdan o'zini o'zi osib olgan ekan. Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuncha aytibdilar. Allohumma inni a'uzu bika min jari su va min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib. Allohim men sendan yomon qo'shnidan, men o'zim qarishimdan oldin meni qaritib yuboradigan ayoldan panoh berishingni so'rayman, deyaptilar. Avvalambor ayollarimizga o'zi insof bersin, to'g'ri yo'lni ko'rsatsin. Qizlarimizni baxtini go'zal qilsin. Ha? Gohida odam qizi bor odam qo'rqadi. Qizi bor odam qo'rqadigan zamon.
solih amallarni ko'paytirish kerak. Bo'lib ham qizni ko'ziga qarab turib, qizini ko'rib turib, qizim seni baxting uchun ham ibodat qilaman deish kerak. Ba'zi sahobalar qilganlaridek Abdulloh ibn Mas'uddan keladi. Gohida tungi namozga tahajjudga erish chora qilib turib, 2 rakat o'qib bo'lib, keyingi rakatlarga erikib uxlab olsammi deb turib, uxlab yotgan jajja qiziga, kichkina qiziga qarab turib, qizim sen uchun shu ibodatimni davom ettiraman derdi. Ya'ni seni kelajaging uchun, seni soliha, seni baxtli qaro bo'lmasliging uchun, baxting uchun shu namozimni davom ettiraman. Yaxshi odamda qizi baxti qaro bo'lmaydi. Solih odam, ibodati o'rnida bo'lgan odam g'am qilmasin. Omonatini Alloh o'zi chiroyli, bu odam o'tib ketsa ham omonati zoya bo'lmaydi. Shunaqa Rabbimiz o'zi va'da bergan. Kahf surasida kelgandek va kana abuhuma soliha. Hali devorni Xizr tikkalab qo'ysa Musa alayhisalom pichin qiladi. Balki sizga haq ham berish kerakdir dedi. Yiqiray deb turgan devor. Bunga bu nima hikmati bor? Ya'ni Musa alayhisalom tushunmaydi. Bu holatni yarashtirmaydi Xizr alayhisalomga. Shunda nima deydi? Nima javob beradi? Buni ostida xazina bor. 2 yetim bolaniki. Xazina ochilib qolmasin deyapman. Ammo Parvardigorimiz shuni saqlashni xohlayapti. Voyaga yetishganda o'zlariga chiqarib beradi shu xazinani. Otalari solih bo'lgan edi dedi. Aytishlaricha u 7-chi otasi dedi. Bir insonni solih bo'lishligi 7-chi zurriyotgacha ta'sir qiladi deb shuning uchun Ibn Kasir rahmatullohi alayh dalillarni olib keladi. Alloh subhanahu va taolo barchamizga qarit voradigan, sharmandayu sharmisor qiladigan yomon ayoldan panoh bergan bo'lsin.